angliyalik bilan amerikalik rus bilan mana bunaqa. Bizda faqat bir-birini joy kelsa o'sha Shahriyordan ham Shohruxdan kam joyim yo'qdi. U degani necha puldir qanaqadir qochib keladi u pulni. Piligrim kimdirlar deyishgan, короче, Sanjay nimadirlar deyishgan. Bilmadim bizda. Вообще savolli yomoni bo'ldi. Zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq ma'lumotlarni bilishni xohlaysizmi? Professionallarga ahmoqona savollar berishga uyalasizmi? Biz ularga sizning o'rningizga shu ahmoqona savollarni beramiz. Ular savollarga aniq javob berishadi. 10 ta ahmoqona savollar. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Bekzod Annazarov, muzikalniy prodyuser, reper hamda sizlar biladigan doirachi, muzikant. Men целый если muzika shu kimdir masalan meni muzikalniy prodyuser, kimdir beatmaker, kimdir doirachi, kimdir может qanaqadir oddiy cholg'uvchi deb anaqalar, kimdir qo'shiqchi. Lekin men целый muzika deb bilaman, chunki yoshlikdan mana shu o'zi doiradan boshlangan. 2 yoshimdan doira chalib, keyin muzikalniy shkola, u yog'i skripka, pianino, fortepiano. Потом уже keyin konservatoriyalarni o'qib, shu потом aranjirovka уже kompozitorlik boshlangan. Endi bu bekordan emas, chunki целый muzika deb aytayotgan narsam insonlar qanaqadir boshqa cholg'uda chalib turib, boshqa cholg'uga o'tib ketadi, lekin kimdir nimadir qilib kasbini o'zgartiradi yoki masalan ko'p gaplar ham bo'lgan, yo Bekzod doirachi-ku, bu ashula aytyapti yoki Shahriyor muzikant-ku, bu reper bo'lib qoptimi yoki bunaqa. Нет, это не так. Muzika deganda bu kompozitor deganda shu целый muzika, 7 ta nota tushunadi. Ya'ni u muzika yozish, ideya, she'r, hammasi bu целый muzika, o'sha я и есть muzika. Shahriyor akamiz xudoga shukr zo'r yashamoqdalar. Endi lichnost ularni bir 50%, 50% bilaman-u, lekin nima deydi, lichni ularni hayotlariga kirib, endi bizda men 3 yilga yaqin ishlagan bo'lsam, doirachi sifatida ular bilan bizda distansiya bo'lmagan. Qanaqa masalan hozirgi show biznesda hamma kimdir, misol Munisa Rizayevadir, misol Ozodbek Nazarbekov, masalan har xil show biznes san'atkorlarini misol hammada расстояние bo'lsa, bizda oila degan, ya'ni masalan afsonaviy mana hozir ham Farruh Zokirov Yalla guruhiga o'xshab, ya'ni semya, oila degan tushuncha bo'lgan. Masalan, sen o'rning bor, sen doirachisan, ili sen DJsan, ili sen unaqa narsa bo'lmagan. Ukam, oila, jigar, вместе работали, вместе birga yeganmiz, misol ovqatda ham birga ishlaganmiz, pul topish, hammasi ana u uровень unaqa narsa. Lekin qanaqa yashayaptilar, super, zo'r. Endi to'g'risini aytaman, endi mana shu 2 yil bo'layotgan bo'lsa, 2 yilga yaqin o'zim ijod qilishni boshlagan bo'lsam, katta ularni juda ham foydalari menga, to'g'risini aytaman, shu ijodga tegan juda ham katta. Men uni bekitmayman, o'zlari может qanaqadir tushunarlar bu narsani yoki tushunmaslar. Lekin baribir hozir distansiya уже bor. Chunki qanaqadir show biznes deganda baribir nima deydi, bitta oilaning ichida yurganingizdan keyin o'sha oila bilan bitta kerak bo'lsa kalta yeysiz, bitta non yeysiz bo'lib, lekin u oiladan chiqib ketganingizdan keyin уже boshqa odamga aylanasiz deb o'ylayman. Chunki hozir endi hol-ahvol so'rab, uylariga misol borib turish, endi qanaqa telefonlashib turish. Endi shu Instagram orqali shu mana qo'shiqlarimni chiqardim, qancha shu birinchi 1 yil oldin Boraver deb nomlangan shu qo'shig'im chiqqanda, o'shanda Amerika deydilar ular, Amerikada o'shanda Amerikaga ketdilar. O'sha yerdan yozdilar, lekin hech qaysi odam menga birinchi bo'lib yozmagan edi. Birinchi ilk bora qo'shig'im. O'shanda katta menga dalda katta поддержка bo'lgan, o'shanda menga omad, молодец, удачи, братишка, только вперед deganlarda u boshqacha qanaqadir his, hayajon, qanaqadir ijodga intilish bo'lgan shunaqa. Musiqada to'g'risini aytsam, O'zbekistonda juda kam. Masalan, kimdir kelib bo'tga o'tirib
muncha qilib PR qilishi mumkin. Lekin ochig'ini aytganda, misol soundlarim shu ishiga qarab boshlanadi, lekin $200 dan boshlanadi. Sound, masalan, soundni o'zi, ideya, uning ichiga ideya, she'r, polni уже kirib ketadi, bitta qo'shuv, polni studiya hammasi bilan bir qo'shganda 1,5 mingga boradi. Bizda qanaqadir men O'zbekistonda juda kam o'zbek shou biznesida qo'shuv yozaman, chunki sabab bor. Birinchidan hozir o'zim albom yozyapman, ikkinchidan men zakaz ko'p bo'lgani bilan mana misol meni prodyuserim bor, Doniyor Hayotov, mana shu she'r, ideya. Misol bizda semeyniy narsada, как oldin Shahriyor bilan qanaqa semeyniy ishlagan bo'lsam, biz bitta oilamiz, bitta jigarmiz, yoshlikdan katta bo'lganmiz. Qanaqadir qo'pol qilib aytganda, ruxsat ham yo'q, почти birovlarga sotishimga ham, qanaqadir hozir davleniya o'zimga qaratilgan, mana shunaqa narsa. Lekin menga yoqimli tembr, yoqimli havo, yoqimli qanaqadir uzvezda bo'lmasin, yulduz bo'lmasin. Qo'shiqchi ham bo'lmasin, agar uni havaskor bo'lsa ham, qanaqadir talanti, uni intilishga anaqasi bo'lsa, chanqog'i bo'lsa, men o'shanga shunday ham podarka qo'yaraman. Bo'lgan ham bunaqa narsa. Lekin pul topishga kelsa, shou biznesda YouTube, iTunes hozircha unaqa ko'p emas, где-то $30-40 u прослушиванияларdan haftasiga keladigan, uzog'i $50 haftasiga. To'y основной bizda shunaqa narsa to'y. Как endi agar Shahriyordan olib kelsa, Shahriyorda kuniga kamida $50 topardim. Mana shunaqa. Это не секрет. Hamma biladi shou biznesda ham. Hozirgi paytda shu ashula sotish, hali konsertlarga hali chiqmadi, chunki hozir davleniya faqat albomga ketyapti. Albom, shuni ustida xudo xolisa ishlayapmiz. Shunaqa. Endi atagimda ochig'ini aytsangiz shunaqa-ku hozirgi kunda Rossiyada musiqa yaxshiroq. Lekin bunaqa deb hisoblamayman. Masalan, bu paxta deb o'ylashi mumkin kimdir. Lekin kimdir, menimcha Amerikadan ham zo'r deb o'ylayman bizani musiqachilar, kompozitorlar. Lekin faqat bizda davleniya to'yga, davleniya yengil pul kelishiga, qanaqadir erinchoqlik, lekin bu masalan ochig'ini aytaman, mana Jara Musicda mana hozir Johnny degan bola chiqyapti artist. O'sha ham misol bundoq olib qarasangiz, nolalar bilan boshlayapti, qanaqadir u rapsiz rap emas uniki. Mana O'zbekistonning havosi bor, maqomi baribir ota-onasi deydimi, yurti deydimi O'zbekiston. O'zbekistondagi kuchli san'at yo'q, lekin biz o'zimiz o'sha san'atni dunyoga olib chiqa olmaymiz, olib chiqishni bilmaymiz, qo'pol qilib aytganda. Ochib aytganda. Endi bu abidna bir tomondan. Endi xudo xolis harakat qilamiz, men harakat qilyapmiz, lekin men olib chiqaman degani emas bu narsa, lekin endi duoda bo'lamiz, xudo xolis O'zbekistonning shou biznes qanaqadir yuksak marralarga chiqishga. Faqat pulda urish kerak emas, qisurish kerak emas puldan. Agar to'g'risini gрамотный, chiroyli gapiradigan bo'lsa, erinish kerak emas. Bizda mana bunaqa situatsiyaki, bir masalan, yana Shahboz Navruz, mana akalarimiz bor, do'stimiz, ustozlarimiz, mana Jasur Badalbayev. Mana bizda shkola degan narsa yo'q birinchidan, ikkinchidan kattani katta demaydi. Ustoz shogird an'analari yo'q. Ikkinchidan sabrsizlik, uni o'rganish. Masalan, hozir mana bunda olib qarasangiz, hech qaysi masalan doirachi hech qaysi bit qila olmaydi, aranjirovka qila olmaydi. Nimaga? Savol. Nimaga bitta men? Chunki men bitta doirada o'qimaganman emas. 7 yil skripkada, 7 yil fortepiano, garmoniya, litseyda konservatoriyada o'qidim. Shahriyor bilan 4 yil. Masalan, kimdir o'ylashi mumkin, begi rap yasab olgan. Bu agar yasab olgan bo'lsam, 14 ta qo'shig'imni eshitdinglar, qanaqa? Joy kelsa o'sha Shahriyoridan ham, Shohruxdan kam joyim yo'qdi. O'sha akalarimdan kam joyi yo'q qilayotgan shularni. Sababi nimaga? Men o'sha shkolada yurdim, o'rgandim. Joy kelsa misol qo'pol qilib aytganda, billa kalta yedi, billa maza qildi. Hozirgi ilimda uyg'onyapti. Qanaqadir bunda Amerikada ham eshitadi, Drake yoki 50 Cent bo'ldi, o'xshatib nimadir qilib plagiat yoki cho'ti. Bizda qo'pol qilib aytganda o'zligi yo'q, san'atkorlarning o'zligi yo'q. Qo'pol qilib aytganda yulduzlar ham qattandir o'yapti, kopirovka qilyapti, mana shunaqa. Menimcha bu endi bilmayman-ku.
qachon chiqadi mirovoy уровеньga, lekin bilmadim. Menimcha chiqmasa ham kerak, bu ketishda chiqmaydi. Точно. Shunaqa desak ham bo'ladi, chunki ana ko'cha haqida aytadigani ham, nima deydi, boshqa narsa haqida aytadigan rep bizga emas deb o'ylayman-da menimcha, chunki biz Allohga behisob shukr go'zal, kulturniy, iymonli davlatda yashaymiz. Masalan, bitta narsani tushuntirib berishim mumkin hozir chiqayotgan reperlarga, masalan o'sha akalarimga ham, Luboyga. Amerika bu Amerika. Amerikada uyg'onishi bilan shu narsalar. Ularning kulturasi shu. Rossiyada uyg'onadi shu. Biz uyg'onamiz, Allohga behisob shukr, issiq nonimiz, ota-onamiz shirin choyimiz, ovqatimiz. Mana bizning repimiz shu. Bizda ularga kopirovka qilib, ana sigaretlarni olib, nimadir yo'kani qizlarni qo'yib olib, bu unaqa menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. O'sha sevgi haqida bu qovurgani yaxshi rep. Milliy vatan haqida, qanaqadir go'zal bir chiroyli narsalar haqida qovurgani yaxshi deb o'ylayman. Rizanova deganda to'g'risini aytaman, menga u вообще yoqmaydi, ochiq aytganda. Chunki men ijod qilish boshlaganimda hamma endi bilasiz, shou biznesda, estrada tanish bilish, mana shu akalarim, mana shu Shahriyorlar orqali ancha-muncha odam, ancha-muncha emas, hamma tanidi desam ham bo'ladi, shu doirachi sifat. Chunki yo'llarda yurish hammaga emas. Shu birinchi boraver qo'shig'imni yozganmiz shu akam bilan, prodyuserim bilan. Olib boryapman, men tanishadi, otligini ham shart emas. Boryapman, bunaqa короче, bu ashula bo'lmaydi, короче, litsenziya kerak. Bundoq qarayapman, o'zim yozib bergan odamlarim, o'zim yozib bergan produktlarim bor shu yerda. Rizanova qarayapman, ularni litsenziyasi turgur hech bolasi yo'q, ularniki qo'yilyapti. Lekin o'sha kompozitor borsa, yo'q, zapret, litsenziya kerak ekan, borib O'zbek konsertdan litsenziya olib, ya'ni rasmni qayerda oldingiz, nima bu? Chotki o'sha nima deydi, ular aytganiga borib qilishim kerak ekan, nimadir. Nevosi ham shu ahvol. Rizanovasi ham, monopoliya emas. Har bitta san'atkor o'zini YouTube bo'lish kerak deb hisoblayman. Chunki любое время Rizanova shunda olib qo'yishi mumkin hamma shularni. Chunki pravasi bor. Bizning san'atkorlar ahmoqlik qilyapti, shunda olyapti, pasportini olib borib kserokopiya, все, partnyorство, ularga reklama, bular to'yiga qarab yuraveradi. Bitta Rizanovasi nimadir, nima deydi? Soqqasini ishlaydi monetizatsiyadan shu. Sabr etaman boyiga savolda, nima deydi? Qachon rivojlanadi bizning shou-biz? Oddiy Instagramini yurg'iza olmayapti-yu, qayerdan u ashulasi, to'g'risi, продвигать qiladi. O'zbekistonda eng zo'r rep bu ikkita deb hisoblayman. Nima deydi? Kibrga berilib eng zo'ri men deb bunaqa qilish ayrimlarga o'xshab kerak emas, shart emas. Endi men o'zim kumiri bo'lganman, yoshlikdan Shohrux reper, ikkinchisi Shahriyor bo'lgan, sababi ular ikkalovi bitta vaqtda ketma-ket chiqqan, o'zingiz bilasiz. Shu meni Shohrux, lekin men Shahriyor deb hisoblayman. Endi u kimdirlar, masalan bu kanalda meni ko'rganlar o'ylashi mumkin, akasiga paxta qo'yib, lekin nimadir. Yo'q, unaqa emas. Shahriyor deb hisoblayman, chunki bu odam reper ham deb hisoblayman. Sababi bu odam maqomni ham aytishni biladi, operani ham aytadi, qo'shiq ham yozadi, doiraga ham kerak usul qochirim, qatida noto'g'ri chalayotganlarimni ham aytib berardi. Bu rep deganda bu nima deydi? Katta bir baza, kimdir reper deb mensimas, kimdir anaqa qilar. Shahriyor men uchun O'zbekistonda. Bu birinchi o'rinda yaxshi mahsulot, yaxshi, ya'ni qo'shiq. Bu shart emas borib, nima deydi, $2000, $3000 ashulalar olish. Masalan, endi chiqayotgan san'atkor по-любому puli bo'lmaydi. Хороший качество bilan chiqqan yaxshi-da, хороший сведение, mastering, sound, so'zlarga e'tibor berib, qanaqadir o'ylamagan qo'shig'ingiz ham yeb ketib qoladi. Eng kerakli shu mahsulot birinchi o'rinda, ikkinchi o'rinda shu reklama, ya'ni yaxshi YouTube, keyin
Masalan, bizda ko'p tushunishmaydi, baribir nima deydi? Nimadir yeyishingiz uchun, pul, nima deydi, ovqat yeyishingiz uchun pulingiz bo'lishi kerak-ku, sotib olasiz. Pul kerak baribir shou biznesda. Chunki shou biznes deb qo'yibdi. Shou bu sizning mahsulotingiz, muzikangiz. Biznes bu pulingiz. Pul tiksangiz, pul otsangiz, pul keladi. Bu sizning o qo'shig'ingizni 4 ta qo'shningizdan, uyingizdagilardan boshqa, o'rtog'ingizdan boshqa eshitsa, siz qanaqa ko'tarilasiz? Bilmadim lekin. Unaqa odamlar bilan вообще общаться ham qilmayman. Unaqa odamlarni bilmayman ham. Bilmadim bizda. Вообще savolli yomoni bo'ldi. Bilmayman endi. Menimcha yo'q desa, yo'q deyman. Yo'q bo'lsa kerak. G'alati savol bo'ldi. Ertaga bor desam kim u deb yurishadi men. Bizani shou biznesda shunaqa, lekin musiqachilarning eng zo'r dohodi YouTube bilan iTunes deb hisoblayman. Mana hozir Yandex har xil qo'shilyapti, прослушивание, скачка, просмотр, monetizatsiya. Bizda shu faqat to'y. Anadir o'sish kerak deb o'ylayman, vaqti keldi menimcha. Endi shu faqat zo'r cholg'uvchi ham masalan qanaqadir oddiy YouTube ochib turib ham masalan o'sha yerda nimadirlar qilib, masalan Amerikani ko'rib o'tiraman YouTube'ni. Bitta oddiy misol barabanchi ham olib nimadirlar misol Dua Lipa'nimi yoki misol Snoop Dogg ashulasini olib bitini chalib, o'shani o'zini misol 30 million, 40 million prosmotr. U degani nech puldir, qanaqadir qoch keladi u pullar. U prosmotr bizani zvezdalarda ham yo'q-da, qo'pol qo'ygan. Unaqa вообще o'shanga qanaqadir o'sish kerak deb o'ylayman. U faqat to'y u bizani qonimizga singan narsa. U to'y u musiqachilar uchun biznes bo'lish kerak emas. U kayfiyatni ko'tarish, yaxshi kuni insonni. O'sha inson masalan sizni yaxshi ko'rib yoqtiryaptimi, o'sha inson sizni chaqiryapti. O'shanda u bizda faqat biznes mana shunaqa u kak somsa sotadi. Shunaqa narsa bo'lib qolganda. Biznes. Unaqa to'g'risi o'zbek shou biznesi hali beri unaqada o'smaydi. Unaqa muzikantlar ham, bizda eng zo'r cholg'uvchilar ham, eng zo'r kompozitorlar ham, eng zo'r qo'shiqchilar ham hammasi bizda. Faqat bizda bilmayman, noto'g'ri. Menimcha mirvideniya, menimcha bizning dunyo qarashimiz sal boshqacharoq. Yevropaga, Amerikaga havas qilib qo'yamiz deb o'ylayman, lekin ular naborot bizga havas qilish kerak. Bizda hamma narsamiz bor, Allohga behisob shukr. Tinch birinchidan shu muhtaram prezidentimiz hamma sharoit qilib qo'ygan bizga. Shou biznesda ham hammasi yaxshi, lekin biz uyg'onamiz, nima qilamiz? YouTube yoqamiz, ana boshqa chet kliplarni ko'ramiz. Bo'ldi, keyin eringandan studiyaga boramizda, misol men o'zim aytmayman, bizanikilar shunaqa. Yoki ertaga to'yim bor, bo'ldi. Shu. Qanaqa deb o'sadi bunaqa o'sish. To'g'ri qiladi, borgandan keyin litsenziyaga boruvdim, pul deyapti, radioga boruvdim, pul u tekinga chiqadi ish bola narsa yo'q. O'sish uchun harakat qilish kerak shu. Почти hammasi desam ham bo'ladi, nima deydi? Shu uyg'onishim bilan faqat shu hozirgi kunda nima deydi, 3 yil, 4 yil bo'layotgan bo'lsa, faqat shu muzika oldin misol menda ham shu holat bo'lsa, to'yga bor, Shahryor bilan bor, to'y, doira yoki nimadir bo'lsa, hozir nima deydi? Muzika xayolimda. O'tirsam ham ideya kelaveradi, ilhom kelaveradi. Shu programmamni ochaman, shu ketdi уже. Nima deydi? Ashula, beat, aranjirovka, polniy shulardan boshlanadi. Shu faqat kuniga bir 4 ta 5 ta qo'shiq yozmasam hozir mana shunaqa. O'zimni общий agar как reper sifatida bo'lsa 15 ta qo'shig'im bor hozirgi kunda. Albomda nechta qo'shiq chiqishi hozircha sir. Xudo xolasa may oylariga chiqadi. Как doirachi deb o'sha karyerani hozir tugatganman. Doirachi sifatida 2 ta albomim bor. 40 ta qo'shiq bilmadim bu. Doirani karolida ham bunaqa narsa uncha narsa yozish bo'lmagan bo'lsa kerak.
kompozitor, muzikalniy kompozitor sifatida где-то shu 30 dan oshiq narsam bor shu qo'shig'im. Kasbimda shu qanaqadir mana bu san'atkorlar, san'at mana bizani o'zbek shou-biz yana shunga qaytaman. Bir-biriga g'ayriligi, mana gaplashganda qanaqadir yaxshi bo'lib turadi, orqangizdan ketgandan keyin pichoq chiqish, gap so'z mana bunaqa. Havosim keladi shu chet ellik, mana misol bir-biri bilan ko'p o'sha kelishmaydigani ham duetlar qiladi, o'sishga bir-biriga misol ispaniyalik, angliyalik bilan, amerikalik, rus bilan mana bunaqa. Bizda faqat bir-birini menga g'iybat yoqmaydi mana shu kasbimda. Masalan, ko'p proyektlar chiqargan bo'lsa, yosh bola bo'lsam ham, misol akalarimdan ancha kichkina bo'lsam ham, ko'p qo'shiqlar yozgan bo'lsam, mana shu hech qaysi shu kungacha rahmat demagan. Pulini bergani ham, bermagani ham. Shu narsa menga juda ham yoqmaydi. Minnatdor bo'lmagan hech qaysi. Menimcha bitta menga emas, hamma kompozitorlarga ham, shu qo'shiqchilar, muzikantlarga ham shunaqa narsa bo'lsa kerak. Shu narsa yoqmaydi menga. Juda ham. Reklamada shu menga anaqa yoqmaydiki, gimn qilib bering deb kelishadi. Mana bitta sababchisi bor. Mana shu qanaqadir qo'shuv o'zi planda bo'lgan qo'shuv aytishim o'zim ham faqat kompozitorlik, sound producer, muzikalniy prodyuserlik emas. TV Top degan kompaniya bor, reklamni. Mana shunaqani burgerlarda reklamlarni televizorlarda qo'yadi. Kelishgan mana shunaqa ishlaydi. U bitta menejerim bo'lgan, u odam chiqqan, birga ishlaydi. Ulanib ketib, qarochi gimn qilishga kerak. Shu to'xtam bo'ldi. Qarochi ashula qilamiz TV Top haqida. Mana bunaqa TV Top, bunaqa qarochi. Shu TV Top gimn qilindi. U yerda ularning sotrudniklari, ishchilari xo'jayinga boshqacha yetkazgan. Qarochi Shahzoda aytadi. Piligrim kimdirlar deyishgan. Qarochi Sanjay nimadirlar deyishgan. Ibotdan biza уже qo'shuvni qildi, qo'shuv yoqdi, hammasi chotki bo'lyapti. Potom oxirida klipni qilib olib boryapmiz. Nima ko'rishyapti-da? Palonchi qani, u qani, bu qani bo'lyapti. $1000 pulga bularni qayerdan? U masalan Shahzodani masalan primerni aytaman, men bilmayman-ku. Bitta reklamaga tushishi menimcha 3000, 4000 dur. Men to'yga $1000 ga borsa, u reklama vobshe boshqa narsa. 3000, 10000 dur. Men qayerdan bilay? Bo'ldi dedim, bir 20000 beringlar, menga aytdim, men qilib beraman o'sha narsani. Vaholanki u narsani premyera уже qilib tashadi, jahlimiz chiqdi. O'sha narsani premyera voydodasi bormi, radiosi hamma yoqqa berdi. Hamma eshitib, naborot ularga PR bo'lyapti, lekin ularga yoqmaganmi o'shanaqa sabab o'ti zvezdalar yo'qmish. Mana bo'lajak zvezda o'tiribdi, o'sha aytib beryapman, qanaqadir shunaqa minnatdor bo'lmaydi bu. Hech qaysi menimcha o'ylayman, u reklama kompaniyalar ham bizda qanaqadir tupizm bor hali ham. Yoshlar yetishmayapti-da, menimcha shu reklamli kompaniyalarga ham yoshlar yetishmaydi deb hisoblayman. Mana savremenность, o'zbekchiligi ham, Yevropani ham sal tushunib, faqat u ruskiy yoki qanaqadir o'zbekcha emas, shu polniy qanaqadir o'qimishli, qatlanidir otasini puliga yoki nimadir emas, normalniy bitirgan odamlar qilish kerak reklamani deb o'ylayman. Eng tupizm narsa shu. Aziz muxlis va muxlisalarim, bir savolim bor. Nimaga barcha qo'shiqlarimda Ivani ovozim, tembrimni Shohrux reperga o'xshatasizlar? Bizni kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang va albatta yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing. Qaysi kasb to'g'risida ko'proq bilishni xohlaysiz? Kommentariyda yozib qoldiring.